ABS kabi o'zi kichkina, ammo ahamiyati juda katta bo'lgan material bo'lmasa kerak. Qurayotgan binoingiz pishiq va baquvvat bo'lishini hamda sizga uzoq xizmat qilishini xohlasangiz, Orom Faiz Metal kompaniyasining yuqori sifatli mahkamlovchi vositalariga e'tiboringizni qaratishingiz lozim. Orom Faiz Metalning Rossiyadan keltirilgan sifati oliy xom ashyodan ishlab chiqariluvchi, korroziyaga uchramaydigan, har tomonlama mukammal shuruplari uchun chegirmalarni sizga faqatgina barakali shamba loyihasi taqdim etadi. Bu shuruplar qatoriga gipsokartonni taxta abrishotkaga o'rnatishni qoyil maqom qilib uddalaydigan samarezlar ham kiradi. Press shaybali samarizlar bo'lsa, listlangan materiallarni mustahkam qilib o'rnatishga imkon yaratadi. Xuddi shu materiallarni beton, tabiiy tosh va g'ishtga qotirish borasida, shuningdek kabel trassalari kabilarini o'rnatishda Orom Faiz Metalning Dubil mixlariga teng keladigani yo'q. Brendning aynan sizga kerak ranglardagi samarizlari metallocherepitsa, proflist va sandwich elementlarini o'rnatishda juda qo'l keladi. Bu sertifikatlangan materiallar nafaqat O'zbekiston, balki qo'shni davlatlar bozorlarida ham talash. Siz ham ulgurib qoling. Orom Faiz Metal.